Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy muxlislari. Bugungi aytadigan hikoyamiz, ya'ni qiz farzand ko'rib, menga qiz tug'rasanmi ha deb xotinini ma'lumot qiladigan qiz farzanddan noliydigan erkaklar uchun. Erkaklar uchun. Tinglaymiz, eshitamiz. O'zimizga kerakli xulosani olamiz. Bu hikoyalardan aytiladigan hikoyalardan maqsad faqatgina shu. Yaxshi xulosa, erkin fikr, yaxshi xulosa olish. Hikoyalarni mag'zini chaqish, undan ibrat olish maqsad ham shu. Bir odam 6 ta farzandi bor ekan, bir odamda. Ya'ni 6 ta qiz farzandi bor ekan. Va ayoli 7-tinchisiga homilador ekan. Aliga erkak o'ylar ekan. Ayolim 7-sini ham qiz tug'san ya deb o'ylar ekan. Va agar 7-sini ham qiz tug'adigan bo'lsa, xotinimni taloq qilaman debdi. Deb o'ziga o'zi so'z beribdi. Va o'sha kuni kechqurun uyqusida tush ko'ribdi. Tushida haligi erkakni oldiga do'zax kelibdi. Do'zaxni olib kelibdi. Do'zaxni olib kelibdi va haligi farishtalar haligi erkakni do'zaxni birinchi eshigiga boribdi. Oborsa, u yerda birinchi qizni qaytaribdi do'zaxdan. Ikkinchisiga boribdi, ikkinchi qizni qaytaribdi. Uchinchisiga boribdi, uchinchi qizni qaytaribdi. Endi Allohga nola qilibdi. Qandaydir bir yo'l bilan qaytaribdi. Xullas, 6-sisiga kelibdi. 6-sisiga kelganda 6-chi qizi Allohga nola qilib, otasini do'zaxdan asrab qolibdi. Va do'zaxning 7-chi eshigiga kelganda u eshikda hech kim yo'q ekan. Ya'ni bu erkakni qutqarib qoladigan hech kim yo'q. Haligi erkak qo'rqqanidan turib uyg'onib ketibdi. Cho'chib uyg'onib ketibdi-da, haligi ko'rgan tushini hikmatiga yetibdi. Ma'nosini tushunib yetibdi-da, tushini. Va Allohga duo qilibdi-da, 7-sini ham qiz farzand qilib bergin deb Allohga duo qilib ko'zlarida yosh bilan Allohga duo qilib va o'ylagan o'yidan, o'sha niyatidan qaytibdi-da, Allohga tavba qilibdi. Ya'ni qiz tug'sa xotinimni taloq qilaman degan so'zlaridan pushaymon yeb Allohga duo qilib 7-sini ham qiz farzand bo'lishini xohlab Allohga duo qilibdi. Mana shunaqa aykalar. Qiz farzand otani, onani do'zaxdan asrab qoladigan farzand bo'ladi. Buni Allohning kalomi Qur'onda ham bor, payg'ambarimizning hadislarida ham bor. Mana shu qizaloq, ya'ni qiz farzand otani do'zaxdan ham asrab qola oladigan darajada Alloh taolo mana shunday qilib yaratganligini-da. Va Alloh taolo aytadi: "Biz o'zimiz xohlaganlarga qiz farzandni beramiz." Alloh aytayapti. Biz xohlagan insonlarga qiz farzand beramiz deyapti. Ya'ni qizni xohlaganimga beraman deyapti. Men xohlasam palonchiga qiz beraman, xohlamasam palonchiga bu qiz bermayman deyapti. Shunaqa gap akalar, qiz farzand ko'rayotganlar, qizlardan nolimanglar. Ichib, chakib, ayshi ishrat qilib yuribsiz. 4-5 ta qizingiz bor. Ertaga Allohning huzuriga borganda burningiz oqib, ko'zingizdan yosh oqib yig'lab turganingizda do'zaxga kiraman deb tayyor bo'lib turganingizda qizi sizni qutqarib ketishi mumkin. Inshaalloh, qutqarib ketishi mumkin. O'shaning uchun qiz farzand ko'rganda nolmang va yig'lamang. Xotiningiz bilan urushib, qizlarni so'kib, behudaga behuda xafa qilmang. Aytilayotgan hikoyalardan o'zingizga kerakli xulosani chiqaring. Buni ko'zlar yumilmasdan oldin oching. Dunyoni yaxshi tomonini ham, yomon tomonini ham to'g'ri yo'lda ko'ring, to'g'ri maqsadlarda ko'ring. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi hikoyalarni tayyorlab sizlarga yetkazgunimizcha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin do'stlar. Bizni qo'llab, quvvatlab yuborasizlar degan umiddaman. Like bosib qo'yinglar videolar tagiga. Hikoyalarimizning kamchiliklari bo'lsa, kamchiligi bor,
hali unaqa professional darajada emasmiz. Xudo xohlasa shu yo'lda boryapmiz. Sizlarga yaxshi-yaxshi hikoyalarni tushunadigan darajada va o'zimiz tushuntira oladigan darajada xudo xohlasa sizlarga aytib beramiz. Bizni kanalni kuzatib boringlar, uzoqlashmanglar. Tengsiz TV sizlar uchun xizmatda doim. Sog' bo'linglar.